Yüzen hovlisida basseyn bor, yashil maydon, yashil tosh xonasi, yashil hojatxona, kuxnaga kiradigan joyimiz, mana choy, pantallarimiz, joy basseyn, qo'shimcha bu uyni tashqi fasad. Bu esa yozgi oshxona, ko'rish mumkin do'stlar. Bu esa o'zbekona, san asari, yozgi ovqatlanadigan joyimiz. Uyimizda idealli qilingan, qo'rqdagina zal, ko'pchilik narxini so'raydi, albatta. Narx esa opisaniyada ma'lumotlar yozib qo'ydi, ekranda ham. Telefon raqamlarimiz, uyning narxini yozib qoldik. Eng sifatli, eng chiroyli uylarga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, aynan mana shu hovlini sizga tavsiya qilamiz. Assalomu alaykum barchaga. Do'stlar, bugun Toshkent shahri, Shayxontohur tumani Huvaydoga keldik. Ushbu joyda 4 sotik yer maydoni ega bo'lgan 3 o'rindagi uchastkam sotuvda birinchi, ikkinchi qavat va pastki podvalni etaj, sokolni etaj deyiladi. Oldimizda yashil maydon, zelenoy zona, avtomatik ochilgan darvozamiz, 3-ta 4-ta avtomashina sig'adigan joyimiz bor. Ushbu joyimizni tambur hisobida ham ishlaydi. Qishda bemalol tepib oldi, yoqib qo'yib, bu tarafda ko'rishimiz mumkin, darvozani tepasi oynalar qo'yilgan, ya'ni issiq sovuqni bemalol saqlaydigan joyimiz. Uyimizning hovlisida basseyn bor, yashil maydon va tashqaridagi hojatxona, kuxnaga kiradigan joyimiz, mana bunday chiroyli pantallarimiz va ajoyib basseyn ko'rishingiz mumkin. Va bu uyni tashqi fasadi. Uyimizdan tashqi fasad, ya'ni ko'cha tarafi to'liq granitning toshidan qilingan. Ichki detallar, ichki fasadlarda ayrim holatda granitning o'zi bo'yog'i, asosiy qirg'oqdagi bezaklar esa toshdan qilingan. Mana fantazdan ko'rsak bo'ladi, juda ham chiroyli. Hovlimizda kompaktni va mustahkam qurilgan. Bu tashqaridagi hojatxona, dush, BD va unitaz, qo'l yuvish uchun rakvinalar o'rnatib qo'yilgan, juda sifatli kafellar ishlatilgan. Asosiy uyning binosiga kirgani chap qo'lda eshigimiz bor va hovlidan ushbu oshxonadan ham kirib borsak bo'ladi. Bismillah rahmon rahim. Kirganimizda chap qo'lda zal. Zaldan boshlab ko'rsataman. Juda ham chiroyli qilingan abo'ylar ham hammasi sifatli. Chet mamlakatdan olib kelingan abo'ylar. Mana uyimizni o'rtasidagi qandilni ko'rsak bo'ladi. Va yon atrofida LED chiroqlar o'rnatib qo'yilgan. Kanser uchun joy qilingan qimmat bo'lgan pardalar va yaxshi pol tarkibli o'tkazib qo'yilgan. Asosiy eshigimiz NDF'dan naqsh berilgan, ustidan oyna qoplamasiga ega bo'lgan eshiklarimiz. Ajoyib qandillar. Muhimi uyni chekirganda mana ko'rishimiz mumkin. Chiroyli qo'l yuvish uchun joylar qilib qo'yilgan va ko'zini ko'rsak bo'ladi. Hammasi qimmat sifatli narsalar ishlatilgan. Hovlimizni ko'rish uchun katta panoramali oynagimiz bor. Buni ochib qo'yib, bemalol havolar nafas olsak bo'ladi. Va qandilimizga katta yana televizor o'rnatib qo'yilgan. Qishki oshxonamizni ko'rsak bo'ladi. Barcha texnikalarimiz bo'sh. Hitachi mikrovolnovka bo'sh i elektr plitkamiz ham bo'sh kompaniyasi tegishli bo'lgan. Albatta, bu yerda gaz plita ko'rsak bo'ladi. Mana uyimizdagi qishki oshxonasi. Bu esa yozgi oshxona, ko'rishimiz mumkin do'stlar. Bu haqiqiy o'zbekona san'at asari, bu yerda ovqatlanadigan joyimiz. Ostrov, ya'ni sahro deyiladi.
Adashmasam Saho emas. Sahra bu qumligida. A bu yerda qozon uchoq. Va albatta o'zini gaz plitasiga ega bo'lgan joyimiz. Xonadonda deyarli mana shu ko'rib turgan narsalar hammasi qoladi. Uyimiz juda ham sifatli, chiroyli qilingan. Albatta videoga like bosib, kommentariyada fikringizni qoldirasiz. Mana bu joyimizda birinchi yotoqxonamiz bor. Yotoqxonamiz ko'rinishi. Eshiklari eng qimmat eshikka qo'yilgan. Narxini aytadigan bo'lsak, to'g'ri kelmaydi. Uyning bahosi opisini yozamiz va videoda yozib qo'yamiz. Bu yerda общий санузел, buni ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli qilingan va qandil ham o'rnatib qo'yilgan. Juda ham sifatli kafellar, ajoyib tillar, ruchkali dush kabinamiz. Mana bu ko'rib turgan oynalar va qo'yish uchun rakvinalar o'rnatib qo'yilgan. Biz endi pastki etajga tushib boramiz. Yong'oq daraxtidan qilingan zinalar, ajoyib panjara. Uyingizda ideal qilingan kattagina zal. Ko'pchilik narxini so'raydi, albatta videoni oxirigacha ko'rib bo'lsangiz, ushbu xonadonni qanchaga sotib olish mumkinligini mana videoda ko'rsangiz bo'ladi. Mana kattagina zal, kinoteatr o'rnida foydalansa bo'ladi. Bu yerda hovli komnatiga o'xshab komnata qilingan polkalar ko'rsak bo'ladi. Pollarimiz hammasi nima deydi? Bes parok. Kichkinagina xonachamiz. Bu yerda garderobni qilib qo'ysa bo'ladi. Va albatta uyning yuragi mana katyovni xonamiz. Basseyn filtrlari, boiler, tub konturli katyov va albatta ushbu uyimizdagi mana bu hovliga kirib kelsak bo'ladi, zina orqali hovliga chiqib kelsak ham bo'ladi. Albatta, do'stlar, sifatli, chiroyli, mustahkam uyni sotib olmoqchi bo'lsangiz, aynan shu uyni tavsiya qilamiz. Toshkent shahri, Shayxontohur tumani, Huvaydoda joylashgan. Orientirimiz Oq Tunka masjid. Ekranda ko'rib turgan nomerga telefon qilsangiz bo'ladi, 90188-0026. Ushbu xonadon narxini bemalol video davomida ko'rib va albatta opisiyada ma'lumotlar o'qisangiz bo'ladi. Uyimizni asosiy 2-qavatga chiqadigan zinamiz yuqorisi juda ham chiroyli qandil ilib qo'yilgan. Haqiqiy san'at asari. Chiroqlar yoqib qo'yamiz. Bu yerda kattagina spalniya ko'rsangiz bo'ladi. Spalniyamiz ham chiroyli qandil ilib qo'yilgan. Ushbu yotoqxonamiz yonida kabinet o'rnida foydalanadigan xonamiz. Xohlasangiz buni ham spalniya o'rnida foydalansangiz bo'ladi. Bu ham ajoyib qilingan. Pollar ham antiqa pollar qilingan. Ushbu yotoqxonamiz o'zini alohida garderobni shkafimiz bor. Mana do'stlar. I vannamiz. Jacuzzi vanna plus dush kabina. Suv shukalari ham e'tibor bering. Ajoyib kafellar. Bu to'g'ridagi общий санузел.
Sanırım cüdeyim kottu. Tuşu kabinelerden kursa yıkıladı. Diğerli kop joyda tülle. Ne dedi? Tülle yurtulgen. Yani kırmaklarda palasaları var. Tülle çizgiler. Oyağısı da kafirli kursa yıkıladı. Doğru dergi. Kolu üstü rakinyalar. Oynayla kalması. Çıraylı tarzda kımmat. Nasıl işletilgen. İtibar birimizde o düşkülerle ham haması çet davlattan maksız uçbu konudan için yani üçe sıvı çoğup gelingen aboylarım cüdeyem yorkun rengde aboyla tellengen haytik neoklasike hamanasını topsiz bunlar uçbu konudan da ayrıca bana bu kaldırlar birbiriyle cüdeyem mos tanlangan xonalardagi xonalar. Bu yerda yana bitta spalimiz bor. Patolni ham e'tibor bering. Ajoyib naqshlar tanlangan. Pollarimiz eng sifatli tarkib pollari. Do'stlar, ushbu xonadonimiz Toshkent shahri Shayxontohur tumani Huvaydada joylashgan. Orientirimiz Oqtunka masjid. Shundoqini 150 metrda joylashgan. Narxi esa opisaniyada ma'lumotda yozib qo'ydi. Ekranda ham telefon raqamlarimiz va uyning narxini yozib qoldirdik. Eng sifatli, eng chiroyli uylarga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, aynan mana shu xonadonni sizga tavsiya qilamiz. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana ekran oldida ko'rishuncha xayr do'stlar.